Mashinamiz Gentra ekan. Qiziqarli. Necha yili? 14. 14, краска si. Краска si bor bir 30-40%. Puli yengil ekanda. Puli yengil, ha. To'rtta yumshoq balon. Gazi metanmi, propanmi, aka? Kapotlarni ochingchi. Kapotlarni ochingchi, aka. Metani ham bor, propani ham bor. Buni ham tanlash imkoniyatingiz bor ekan. Xohlasangiz propan, xohlasangiz metan. Kolonkalarigacha bor. Alkantara qilib qo'yibdi. Qalamcha stop qiladi. Hozirgi holatda propan ekan bu. Hozirgi holatda propan ekan. Hozirgi holatda propan, xohlasa metan bo'ladi. ABS, konditsioner, hamma yo'g'i bor. Yo'g'i bor. Gench ko'radi. Egasidan chiqadi. Yetmagan bank olaveradi. Ha, kelishilgan holat. Puli nechi pul, aka? Bo'ladigan qilib aytingchi. Sotilib ketyapti. 5400 ga beraman. 5 ga berib yuboring. Yo'q, 5 ga ziyon bo'lib qoladi. 5400 ga deychi poda. 5400 dollar bo'lsa, 2015-yil, qancha yurgan bu? 422 ming bo'ldi. 422 ming. Telefon raqamingiz, aka? 93lik 93lik 350 350 55 35. 55 35 ga aloqaga chiqaverasizlar. 2015. O'ta tiniq ekan mashina, starasi bor ekan.